Assalomu alaykum. YouTube'daki 99 kanalımızın sevimli muhlisleri. Minberini görüp durupsuz. Minber vasita. Cemaat. Hamma toplangan. Ularga nimanidir aytish ilinji bilan albatta gapiramiz. Ve bu minber huddi darbozning langar tayog'iga o'xshab, yoki suyanadigan hassaga o'xshab yordam berib turadi. Lekin minbar sari 1001 qadam bor. Bunga harakat qilish uchun minglab minbarlarda chiqishlar qilgan odamgina yaxshi notiq bo'ladi. Mirzo Ulug'bek tumanidagi 27-chi sonli umumta'lim maktabini iqtidorli mana o'quvchilari berdi turishibdi. Va bular hozir bu yerga chiqib, o'zlari bironta tushunchani men aytdim, o'sha tilda bemalol gapira olishlari kerak. Qani kim qanday gapiradi va shu tushunchani ta'rifini keltira oladi. Tasavvur qiling, bu yerda mana yuzlab, 200lab tinglovchilar o'tiribdi. Direktorlar ham bor, boshqalar ham bor. Shuni aytishimiz kerak. Birinchi bo'lib kimni davraga taklif etamiz endi? Marhamat. Demak, bu tushunchani biz izohini keltiramiz. Qaysi so'zdan boshlaymiz? Qaysi tushuncha? Vaqt qadri. Vaqt qadri. Mana diqqat bilan, shoshmasdan. Demak, vaqt qadri deganda biz nimani tushunamiz? Men shu yerga mana qo'ydim. Bemalol gapiraveradi. Boshladi. Mani ismim Sevinch Nasrullayeva Sevinch. Men 27-chi maktabning 8-chi sinf o'quvchisiman. Vaqt deganda inson o'zi hayoti davomida barcha narsalarga ajratadigan fursat. Ya'ni vaqtni qadrini anglash bu juda ham buyuk narsa deb bilaman. Vaqtni qadrini inson kun tartibida to'g'ri taqsimlay olishi bilan ham bilishi mumkin. Vaqtini avvalambor kelajakda qiladigan barcha yuksak ishlari uchun sarflash kerak. Bekorchi behuda narsalarga sarflagan inson kelajakda o'zi istagan natijaga erisha olmaydi. Shu bilan bir qatorda vaqtini behudaga, o'zini noto'g'ri yo'llarga boshlaydigan insonlarga ham ajratmasligi kerak. Vaqtni vaqting ketdi, naqting ketdi deb aytgan bizani dono xalqimiz. Vaqtini bekorchi ketqizgan o'quvchi, men shunaqa tushunaman-da, endi o'quvchilar o'zini eng katta narsasini yo'qotgan deb bilaman. Mana Sevinch yaxshi gapiryapti. Vaqting ketdi, naqting ketdi, naqting ketdi, baxting ketdi degan xalq maqolini ham ishlatamiz. Bu ham yaxshi. Lekin vaqt bilan bog'liq she'rlar bo'lsa, ularni ham olib kelib bog'lab ketish kerak. Bu oziq bo'ladi. Xuddi oshni yetgan paytda oshni yediradigan vosita salat, gazak, bilasiz? Ya ko'proq yeysiz shunda, ham hazm bo'ladi, zavq bilan, ishtaha bilan yeysiz. Shuning uchun so'zingiz quruq bo'lib qolsa ham auditoriya ishlamaydi. Eshitgisi kelmay qoladi shunga. Bosh tebratar soat kaskeri, der qadrimni bilmas odamlar. Sekundlarim gavhar har biri nega parvo qilmas odamlar bosh tebratar soat kaskeri shoshil odam o'tmoqdadir on har narsaning bo'lar oxiri bosh tebratib qolmagay inson. Bu kimning she'ri? Erkin Boqidovning she'ri. Vaqt bilan bog'langanda xuddi shunga o'xshaganini keltirish mumkin. Juda yaxshi. Qarsak chalib qo'yamiz va navbatdagi taklif etamiz. Marhamat. Inshaalloh ikki og'iz tanishtirish bilan boshlab. Assalomu alaykum, hurmatli teleobunachilar. Mening ismim Shahlo, Mirzo Ulug'bek tumani 27-chi maktabning 9-chi sinf o'quvchisiman. Hozir baxt nima, ya'ni baxtga tushuncha kiritmoqchiman. Bilamizki, har bir inson vaqtni har xil ta'riflaydi, har xil tushunadi. Mening fikrimcha, baxt aslida har kuni turmoqlik, yaqin insonlarni ko'rmoqlik, hatto yurtimizda shunday she'rlar ham bor. Aslida baxt yelib tolmoqlik, senga yana nima yetmaydi? Hammaga ham nasib etmaydi tongda turib nafas olmoqlik. Demak, bundan ko'rib turishimiz mumkinki, baxtni har bir inson har xil tushunishi bilan kimgadir har kuni ertalab turish, choy ichish, yaqin insonlarini ko'rish balki ularga nasib etmas. Biz har kuni turyapmizmi? Yaqin insonlarimizni ko'ryapmizmi? Ular bilan muloqotni qilyapmizmi? Biz bu dunyodagi eng baxtli insonlarmiz. Mana shu o'tib borayotgan vaqtimiz bu aslida haqiqiy baxt hisoblanadi. Turk shoiri Semam Arasli o'zining kitoblarida shunday yozib o'tadi. Aslida bizning har bir daqiqamiz baxt, har bir inson bilan o'tkazayotgan onimiz baxt, lekin biz uni payqamaymiz. Ularni yo'qotganimizda payqaymiz. Afsuski bunda kech bo'ladi. Demak, hozir baxtli ekanmiz, baxtimizni ushlab olishimiz va mana shu baxtdan foydalanishimiz zarur. Rahmat. Mana endi hozir Shahloxon gapirgan paytda so'z takrori bo'ldimi yoki qaysi so'zni qanday aytdi, noto'g'ri aytdimi shuda. Mana misol uchun. Счастье, baxt, happiness. To'g'rimi? Sen inglizchani yaxshi bilasan.
bana aytıp bana kaysı tılda kanday jaranglamasın mahiyeti bitti. İnsan ana şu baxtiye karab talpınadı. O baxtlı buluşunu istiydi ve baxtlı kılıçını istiydi. Onu atrafdakilerini hem baxtlı gördü mü? Bunu hayattan bakıyorum. İnsanlık baxtı ne madde deyken saval verirse ben şunda cevap vergen bulardım. Özünü özgelerge kerek bulup his etip yaşayışının özü çinekem baxtır. Mana mana shunga o'xshagan gaplarni aytsa, u jo'shqinlik beradi. Rahmat. Navbatdagimiz kelamiz. Juda chiroyli. Shahlo xon uchun. Qani? Assalomu alaykum. Barchaga men 27-chi umumta'lim maktabining 8-sinf o'quvchisi Qalandar va Nozanin. Men barcha uchun qadrli bo'lgan vatan so'ziga ta'rif bermoqchiman. Bu so'zga ta'rif berishdan oldin Muhammad Yusufning Vatanim she'rini aytib o'tmoqchi Vatanim she'ridan parcha aytib o'tmoqchiman. Vatanim, men dunyoni nima qildim? O'zing yorug' jahonim, o'zim xoqon, o'zim sulton, sen taxtu Sulaymonim, yolg'izim, yagonam deyman, topingan koshonam deyman. O'zing mening ulug'lardan ulug'imsan, vatanim. Vatan so'zi barcha uchun eng qadrli, eng muqaddas so'z. Vatan bu kindik qonimiz to'kilgan joy. Vatanda barcha birday yashaydi. Vatan bizni xuddi onamizdek mehribon. Vatanimiz bizning vatanimiz O'zbekiston. Biz vatanimizni sevishimiz, unga munosib farzand bo'lishimiz kerak. Vatanimiz juda ham go'zal. O'zbekiston degan vatanda tug'ilib o'sganimdan men juda ham faxrlanaman. Yaxshi. Mana hozir nimanidir gapira olmay to'xtab qolsa, demak ko'p yod olingan gapirar. Qancha ko'p gapirilsa shuncha yaxshi. Tasavvur degan tushuncha bor. Demak, mana gapirdik vatan. Vatanda yana nimani gapirish mumkin? Nimani bog'lash mumkin? Vatan haqidagi she'rga Muhammad Yusufdan misol keltirdi Nozanin. Juda yaxshi. Endi ona vatan, jon vatan. Demak, jona jon vatan himoyasi, jon vatanning himoyasi kabi aziz va muqaddas bo'lish kerak. Vatan deganda men kimni va nimani tushunaman? Atrofni, muayyan hududni emas. Otam, onam, ta'lim bergan ustozlarim, sinfdoshlarim va barcha qarindoshlarim, onaizor, hammalarni tushunaman degan gaplar ham to'lqinlantiradi. Keyin buni ishlatmasa kerak. Va keyin ko'p takror so'zlar ishlatilsa yoki ruscha so'zlar qo'shilsa, i, tak, znach, bular parazit so'zlar hisoblanadi. Bularni ishlatib bo'lmaydi. Shuning uchun gapirgan paytda mana yaxshi, hozir to'ldirib, aniq talaffuz qilgan paytda har bir so'zni aniq talaffuz qilish kerak. Masalan, men jonajon vatanimni yaxshi ko'raman desam ham bo'ladi. Men jonajon vatanimni yaxshi ko'raman. Har bittasini talaffuzini chiqaryapman mana. Har bitta so'zligini emas, tovushga ham siz mas'ulsiz. Barakalla. Hozir navbatdagimiz kim? Marhamat. Qani? Assalomu alaykum. Mening ismim Soliha. 27-chi maktabning 8-A sinfida o'qiyman. Men hozir ona tushunchasiga ta'rif bermoqchiman. Avvalambor Muhammad Yusufning onaizor she'rini ifoda etib bermoqchiman. Ko'nglim qolsa bulbuldan ham guldan ham, qolar bo'lsam bir kun axir tildan ham, agar bir zot yig'lasa chin dildan ham, onam yig'lar, onam yig'lar, onamu. Sig'may qolsam shunday kim bu jahona, osmonlarga ruhim bo'lsa ravona. Jonsiz tanam ustida ham parvona, onam yig'lar, onam yig'lar, onamu. Avvalambor har bir insonning ko'z o'ngida ona degan so'zni eshitganda vujudi titraydi va uning ko'z o'ngida eng buyuk zotni keltiradi. Ona har bir oilaning farzandlarining sog'lom bo'lishi, har bir oilaning tinch totuvligini o'z zimmasiga olgan bo'lgan shaxsdir. Ona Payg'ambarimizdan ham bir zot avvalambor kimga yaxshilik qilay deb so'raganda, avvalambor onangga, yanachi desa yana onangga, undan keyinchi desa onangga va yana so'raganda keyin esa otangga deb javob berganlar. Shuning uchun ham bejizga jannat onalar oyog'i ostidadir degan maqol kelib chiqqandir. Onalar bizni yoshligimizdan tunlar bedor o'tkazib katta qilganlar. Hattoki biz katta inson bo'lganimizda ham onamiz uchun baribir yosh insonlik bo'lib qolaveramiz. Baraka.
Juda chiroyli. Mana yaxshi. Endi mana hozir hadisdan, maqoldan, she'rlardan keltiryapsiz-ku. Demak, bu nimani bildiradi? Bu sizni o'sha bilimingizni bildiradi. Kitob o'qigansiz va yod olgansiz. Ko'rdingizmi? Ana shuning uchun bu nihoyatda muhim bo'ladi. Gapirgan paytda ana shu jarayonga e'tibor qilinsa shu. Nutqda hech qachon tortinmaslik kerak. Gapirish kerak, mashq qilish kerak. Buni mashqlarni men oldin ham aytganman mana. Mana bunday mashq bor. Mana qarang. Gafaygan vaqtda mana kitob o'qiyman. Mana shunday o'qiyman. Keyin mana bunday o'qiyman. O'qiyman, o'qiyman. Ko'rdingizmi? Qiyin, lekin bu fikrlash, miyani mushaklari ham bor. Mana misol uchun biz har kuni badan tarbiya qilamiz, shunga o'xshab bu ham talab etadi. U so'zlashni, gapirishni, qaysini zavqshoq. Keyin notiqning so'zi tinglovchining ko'zida bo'ladi. Auditoriyaga nima kerakligini o'zidan olib o'ziga qaytarish bu san'at hisoblanadi. Shuning uchun ham juda katta buyuklar, davlat rahbarlari Amerikaga nazar tashlab, Angliyaga ham eng kuchli notiq bo'lgan, o'zini izdan ergashtira olgan. So'z shuning uchun qudratli. Sizlarga katta rahmat. Demak, o'z-o'zidan mana shu jarayonni biz yaxshi bilishimiz kerak. Navbatda yana mashg'ulotlarimiz davom etaveradi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.